davletman mana Jahongir bilan ko'pdan birga ishlayman. Qo'shiqla yozganmiz. Jahongirni men juda yaxshi bilaman. U hech qachon mana qanchalik televizorga chiqsam, boshqa qilsam, men mana shu san'atkarni hurmat qilaman shaxsini, lekin san'atini tan olmayman degan. U hech qachon shaxsiga tegan emas. Mana televizordan yaqinda internetda bo'lgan gapda ham u nima deyapti? Aytolmasangiz jondan jiro aytolmayman, o'qish kerak deyapti. O'qish kerak degan so'z nima, gunohmi? O'qish kerak degan gapni aytding deb o'zbeknomo litsenziyadan mahrum qilish kerakmi? Nahotki o'zbeknomoda shu darajada farosatli, shu darajada shunday odamlar o'tiribdi. Shuni o'qish kerak degan bilan yo boshqa gapni farqiga bormaydigan odamlar o'tiribdi. Qanday qilib buni o'qish kerak, aytolmasang aytman degan uchun litsenziyadan kirkish oldim buni. Men tushunmadim lekin. Men o'zbek navo savol bor. O'qish kerak degan narsa gunohmi? O'rtak o'zbek navo